Assalomu alaykum Instagram. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Arab mozordamiz. Mana Yo'ldosh Ali ukamiz bilan Muhammadjon ukamiz g'ish quyapti ekan. Bular nech puldan quyapti? Bir kunda nech pul ishlashyapti? Bu g'ishni soni nech pul? Mana shu yerda turgan joyida yuklash xizmatlari bepul, uyingizga borishini kelishib olasizlar. Akalar, hozir Yo'ldosh Ali bilan ozgina syomka qilamiz. Yo'ldosh Ali, xormanglar, Muhammadjon. Salomat bo'ling aka. Olyapsizlarmi? Charchab qolmayapsizlarmi? Rahmat. Xo'p, akalar, mana 6 ta qolib. Agar 4 kilodan bo'lsa hisoblab olaverasizlar. Bitta qolib necha kilo chiqishini. Muhammadjon 2009-yilmisiz? Ya Yo'ldosh Ali? Ha? 2009. 10-sinfda o'qiysiz, ha? Ha, kollejda o'qiyman. Ha, kollejda o'qir ekan. Bu bola 2007 bitirgansiz maktabni. Mana otasiga, onasiga yordam berib yuribdi. Xo'p, nech pul qo'yyapsizlar? 150 so'm aka. Bir donasi 150 so'm. Ha. Bitta qolib 900 so'm. Ha. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Bir kunda 1,5 mingta, 2 ming, 1,5 ming, kam 1,5 mingta, 1,5 mingta atrofida. Ha, aka. Xo'p. Mingta bo'lsa 150 ming. 150 ming. Yaxshi. 2 soat, 5 soatda quyib qo'yasizlar mingtani. Ha, mingtani quyib qo'yamiz. Baraka topinglar. Akalar, haligi hatto jilpan-jilpanga hammalaki bosyapti-da, shu bolalar mehnati bitta lakka arzimaydimi, qadrdonlar? Bittadan lak bosib qo'yasizlar. Mana shu g'ishimiz, mana shu Yo'ldosh Ali bilan Muhammadjon quygan g'ish. Akalar, mana tiniq,